Bir xonali so'raganlarga zo'r variantimiz kirishimizga 10 qo'lga sanuzalimiz. Sanuzelni kattaligini ko'ryapsizlar, juda ham keng. Bemalol mana shu yerda hamma yoq sig'ib ketibdi. Kattaligi ham haqiqatda katta ekan. Pastda salkam detskiydi. Xo'p, mana joyimiz oshxonamiz. Oshxonamiz ham keng. Bemalol 4 kishi, 5 kishi ovqatni ham mana shu yerda bemalol narsa bo'ladi. Mana двухёнтовый kotyolimiz, vitichkamiz bor, gaz plita, moykamiz qoladi. Chiqib ketadigan jihozlari xaladellik chiqib ketadi, mana uglovoy, naryoqda spalni, keyin televizor chiqib ketar ekan. Atapleniya bo'lgan, mana qo'rg'alar qo'yilgan. Lokatsiyamiz shuni aynidan qarasangiz, 10 qo'lda Toshkent kurigi turibdi. Chap tomonda Istiqlol to'yxonasi. Marg'ilondan mana shunaqa lokatsiyasi Toshkent kurigi oldidan, katta kurigi oldidan so'raganlarga bir xonali tayyor egalar raqami bilan tem bo'lib maklersiz chiqib savdo qilishingiz mumkin. Kvartiramizni bu xonasi spalniga. Ham spalni, ham mehmonxona, ham detskiy xona, 3 ta xona bitta. Chunki sabab bir xonali, yangi aboy eshik bo'lgan. Qoladigan jihozlari gilom qoladi, pardasi qoladi. Balkonini keng sapar qilib berishar ekan. 17500 ga pastki raqamli egalar. Tilonqirlar Marg'ilonda 6-etajda turibmiz. 9 etajli dom. Liftda chiqdik. Hozir liftda tushib ketamiz, xudo xolasa. Liftli domdan bir xonali patkuli so'raganlaringiz sog' bo'linglar.